Mirobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasida tumanda faoliyat olib borayotgan avtomobil yuvish shoxobchalari rahbarlari ishtirokida jinoyat muhokamasi va sayyor sud bo'lib o'tdi. Joriy yilning 3-iyul kuni Mirobod tumani Qo'yliq 4 mavzesida joylashgan avtomobil yuvish shoxobchalarining biridan shu yerda ishlovchi 1998-yilda tug'ilgan Muhammad ismli fuqaro 1995-yilda tug'ilgan boshqa bir fuqaroga tegishli bo'lgan Gentra rusumli avtomashinani olib qochgan. Yuqoridagi holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 267-moddasi transport vositasini olib qochish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Gumon qilinuvchi protsessual tartibda ushlangan. Mas boshdan kartini olib, ruxsatsiz, boshlangiz ruxsatsiz. 1 metr yurdidan 1 metr. Bu gumon bo'ladi. Bir metre yürü toplasıyla bugün. Şunu kulağıyla kurbar edin hem yani. Şunu da aracı verirse, bu iş. Sıra bir aracı toplasın. Mirobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tomonidan tumandagi avtomobil yuvish shoxobchalarida sodir bo'lgan jinoyat va huquqbuzarliklar haqida ma'lumotlar berildi. Bundan tashqari, aynan avtomobil yuvish shoxobchalarida ishlovchi xodimlar tomonidan sodir etilgan huquqbuzarliklar sayyor sudda ko'rib chiqildi. Huquqbuzarlik sodir etgan shaxslarga sud qarori bilan tegishli choralar ko'rildi. Yakunda avtomobil yuvish shoxobchalari rahbarlariga ishga qabul qiladigan xodim yaxshilab o'rganib chiqishi, mijozlarga esa mashinasini tashlab ketishlariga yo'l qo'ymaslik tavsiyalari berildi.